kiramiz hozir. Hozir bu joyga shunda kiramiz. Yo, mana, hozir mana yaxshi. Mashinalar oldiga boradigimsa, bormayman. Yo, yo. Qarang mana bu. Mashinasini ko'rgim kelmaydi. Aka siz xotiring. Hozirmi mana kiramiz. Bo'tdi. Hozir bizni ayting, ogohlantirib qo'yaman. Sanjal ko'rib janjal panjal bo'lib ketadi deymiz. Yo'q, aka, janjal bo'lmaydi. Men sizni to'g'richa chaqiryapman. Bu yerda aka, qo'ying, kerakmi? Bu ana ko'ryapsizmi? Mana, mana, bo'l, aka, panjarasini ko'rgim kelmaydi, yuzini ko'rgim kelmaydi. Aka, xo'p, siz xo'p deng. Siz xo'p. Sanjal, uni odam bunaqa emas. Yo, Sanjal, bo'l, to'xtanglar. Telefondan nima gapiryapsiz, aka? Qachon? Siz menga hazil qilganingizni ko'tardimmi? Ha. Birinchi hazil qilganimni ko'tardingiz, to'g'rimi? Mana hazil qilganingizni ko'tardim, nima unaqa gapni so'rasman. Qaranglar, men mana bunaqa narsa. Hozir aka, aka bildi. Mayli, hozir hozir lekin, lekin bu konsertda bunaqa qilish kerak emas. Konsertingiz faiz bo'ldi. Bilmadi, faiz bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Vaqt chiqqandan keyin qahqaha emas, sanjal. Yo, lekin aka, mana qarang, to'xtang, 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 bu yoqqa keling, aka. Mana bitta narsa. Bu xafa bo'lishi to'g'rimi? Bu televizion shou aka. Hamma narsa televideniye uchun, hamma narsa o'sha muxlis uchun qilinadi, to'g'rimi? Nima qilishim kerak? To'g'rimi? To'g'rimi? Sanjar, siz ham to'g'ri qabul qiling bularni. Bular endi konsertni hayajoni hali ham tugamagan, yaqin issiq hali. O'shani nima qilish kerak emas, bitta syomka uchun atmosferani qilib tashlayman. Nima qilishim kerak? Nima qilib tashlayman, aka? Do'stingizning hurmati bor. Boshlaydi kursi. Keldim. Shapkani yechib o'tira olasizmi? Yo'q. Bo'ldi, endi sizlar tiqirlik qo'yavermang. Endi toshib olaman. Okey, shu telefoningizni ham to'p ana portaga o'tiring, o'tiring. Okey, shu telefoningizni ham beramiz. Mayli. Bo'ldi, hammasi yaxshi. Okey, yomon narsa yo'q. Agar yomon narsa bo'lsa, bermaymiz endi. Yomon narsa desin. Obilni ko'ramiz, aka. Boshqa Ahad Qayyum, Ahad Qayyum ham bo'lsa, men Ahad Qayyum emassiz-ku. Hasanboydan olib kelmaysiz, okey? Boshqatdan kirib yurdi. Aslida siz boshlab olib bo'lganmanmi? Bo'ldi, hali to'xtang. Mana qanday qilamiz? Hozir mana kirib keldik. O'sha joydan boshlaymizmi? Rostasizlar yo'q deb boshlab yubordim. Mayli, hech narsa qilmaydi. Hozir mana qarang. Muxlislardan bekitadigan narsamiz yo'q-ku bizdan. Muxlislardan bekitadigan narsamiz yo'q. Qabul bo'lishi yo'q. Qanaqa narsa bo'ldi? O'rtada mana bu gaplarni kesib tashlaymiz. Bitta narsani tushunyapman. Mana bunday narsa bo'ldi. Siz Abrorga qilsam, Sanjar o'zi boshlab turding dedi. Men boshladim o'sha. Xomila e'lon qildim. Isini kirasizlar. Hozir kelgan joydan kirib ketinglar unda. Yo, mana kirdik, mana hozir mana o'tiradilar bular. O'tirgan joylarda bitta shapka berib yuboramiz-da. Bugungi mehmonimiz deb boshlab yuboramiz. Aka, bo'ldi, o'tirib olaveringlar. Keling. Abror uchun keldim. Aka. Javob bor. Kimmi? Javob bor. Javob har doim bor, aka, menda. O'shani sal to'g'irlab oling, aslida teskari ko'p qabul o'shingizdan. Ondan yo'qotib qo'ying. Bo'ldi. O'sha o'rtaga o'tirib olsangiz, aka? Bo'ldi. Etgan klassik bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi kayfiyatda boshlaymiz. Boshlaymiz. Azizlar, bugun xafa bo'lish yo'q dasturini studiyasida mehmonimiz Gerlaqi Soxtaga. Nima qilsam o'ylaymi? Yo, boshqatdan, yo, Sanjar, Sanjar. Nima olyapsiz deb bo'lmadi? Sanjar, boshqatdan, boshqatdan. Demak, azizlar, bugun studiyamizda ajoyib ijodkor Sohibjon Hasanov. Assalomu alaykum. Yugurish bo'yicha.